Assalomu alaykum azizlar, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Siz bu kanalda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishingiz mumkin. Bizning darslarimiz Morphy kitobidan o'tiladi va biz 71-chi darsga yetib keldik. Agarda siz bu videoni birinchi marta ko'rib turayotgan bo'lsangiz, bizning birinchi darslarimizdan boshlab ko'rishni tavsiya qilamiz. Bugun esa 71-chi darsdagi mavzularni ko'rib chiqamiz. Ya'ni go to work ishga bormoq, go home uyga bormoq, go to the cinema kinoga bormoq. Bu mavzularini ko'rib chiqamiz. She is at work. She is at work. U hozirgi vaqtda ishda, ya'ni u ishda. They are going to school. They are going to school. Ular maktabga ketishyapti. He is in bed. He is in bed. U kravatida. We say go to work. Ishga bormoq. Be at work. Ishda bo'lmoq. Start work. Ishni boshlamoq. Finish work. Ishni tugatmoq. Misol uchun bye. I'm going to work now. Bye. I'm going to work now. Hayır, men hozir ishga borishim kerak. I finish work at 5 o'clock every day. I finish work at 5 o'clock every day. Men har kuni soat 5da ishimni tugataman. Endi go to school maktabga bormoq, be at school maktabda bo'lmoq, start school maktab boshlanmoq, leave school maktabdan ketmoq. Misol uchun what did you learn at school today? What did you learn at school today? Bugun maktabda nima o'rganding? Some children don't like school. Some children don't like school. Ba'zi bir bolalar maktabni yoqtirishmaydi. Go to university or college. Go to university. Universitetga bormoq. Go to college. Kollejga bormoq. Be at university. Universitetda bo'lmoq. Be at college. Kollejda bo'lmoq. Misol uchun Helen wants to go to university when she leaves school. Helen wants to go to university when she leaves school. Helen maktabdan ketganda universitetga borishni xohlaydi. What did you study at college? What did you study at college? Kollejda nima o'rgangansiz? Go to hospital. Kasalxonaga bormoq. Be in hospital. Kasalxonada bo'lmoq. Jack had an accident. Jack had an accident. Jackda nima deydi? Falokat bo'ldi. He had to go to hospital. He had to go to hospital. Kasalxonaga borish kerak edi. Go to prison. Qamoqxonaga bormoq. Be in prison. Qamoqxonada bo'lmoq. Why is he in prison? Why is he in prison? Nima uchun qamoqda? What did he do? U nima qildi? Go to church. Go to church. Cherkovga bormoq. Be in church yoki be at church. Cherkovda bo'lmoq. David usually goes to church on Sundays. David usually goes to church on Sundays. David odatda yashama kunlari cherkovga boradi. Go to bed. Kravatga bormoq, ya'ni uxlagani. Be in bed, kravatda bo'lmoq. I am tired, I am going to bed. I am tired, I am going to bed. Men charchadim, men uxlagani ketdim. Where is Alice? She is in bed. Where is Alice? Alice qayerda? She is in bed. U kravatida. Go home. E'tibor berishimiz kerak, hech qanday to qo'llanilmayapti. Ya'ni ya'ni jo'nalish belgisi go to home bo'lmaydi, go home. Shunday holatda qo'llaniladi. Agar biz to qo'llaydigan bo'lsak, u xato hisoblanadi. I go home. Uyga ketdim. Be at home. Uyda bo'lmoq. I am tired. I am going home. I am tired. I am going home. Men charchadim, men uyga ketyapman. Are you going out tonight or are you staying at home? Are you going out tonight or are you staying at home? Bugun tashqariga, kechqurun tashqariga chiqasizmi yoki uyda qolasizmi?
We say go to the cinema. Kinoga bormak, go to the theater. Tiyatrga bormak, go to the bank. Bankga bormak, go to the post office. Ofisga bormak, go to the station. Stansiyaga bormak, go to the airport. Aeroportga bormak, the city center. Shahar markaziga bormak. Bulardan oldin doimo the artikli qo'llaniladi. Misol uchun, I never go to the theater, but I go to the cinema a lot. I never go to the theater. Men hech qachon teatrga bormaganman. But I go to the cinema a lot. But I go to the cinema a lot. Lekin kinoteatrga ko'p borganman. Are you going to the bank? No, to the post office. Are you going to the bank? Bankka ketyapsizmi? No, to the post office. Yo'q, ofisga. The number 5 bus goes to the airport. The number 8 goes to the city center. The number 5 bus goes to the airport. 5-chi raqamli avtobus aeroportga ketyapti. The number 8 goes to the city center. 8-chi raqamli avtobus esa shahar markaziga ketyapti. Shifokor yoki tish doktoridan ham shunday holatda qo'llaniladi. Go to the doctor. Go to the doctor. Doktorga bormoq. Go to the dentist. Go to the dentist. Tish doktoriga bormoq. You are not well. Why don't you go to the doctor? You are not well. Ko'rinishingiz yaxshi emas. Why don't you go to the doctor? Nima uchun doktorga bormayapsiz? I have to go to the dentist tomorrow. I have to go to the dentist tomorrow. Men ertaga tish doktoriga borishim kerak. Ko'rib turganingizdek, bugungi mavzuimiz shulardan iborat. Kinoteatr, teatr, bank, ofis, stansiya, aeroport, shahar markazi yoki bo'lmasam doktor, tish doktorlardan oldin doimo the artikli qo'llaniladi. Yuqoridagilarda esa uyga, ya'ni I go to home deyilmaydi, go home uyga bormoq deyiladi. Bularda hech qanday the artikli qo'llanilmaydi. Uyga borish yo kravat, cherkov, qamoqxona, kasalxona, universitet, kollej, maktab, ishga bularda hech qachon the artikli qo'llanilmaydi. Dohilasa bugungi mavzuimiz shulardan iborat. Agar hali kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, har bir qo'yilgan yangi darsdan bexabar qolmaysiz. Darslar to'g'risida fikr va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.